Bayezid Bistami, Ariflər Sultanı, Hakikat İzləvçilərinin Hüccəti, İlahi Xəlifə, Büyük Mürşid, Hakiki Kut, Məşayihlər Kəttəsi, Əvliyələr Uluğu, Adam Əvladı Aləminin Kutbu, Onun Riyazət, Kəramət və Aytkən Sözləri Bi Əndazə, Hakikatlar ve dakikayık sırları içi de bir nazır. Daim kurb makamıda ve muhabbet deryasıda gharq. Hemişe tanı mücahede ve canı müşahede içi de. Hadiste rivayetleri âli. Hiç kişi ondan evvel tarikat içi de söz sözlemedi. Onun mertebesi ve kemalı halkdan artık edi. Şay Cüneyd Bağdadi onun hakkı da bunday degen. Bayezid bizlerinin aramızda Huddi Cebrail farişteler arası da bulgeni kabıdır. Tarikat meydanında tevhid otunu çaptırgan kimdir deseler Bayezid'dir degen. Bunge delil şu kim? Bayezid dedi, 200 yıl tarikat meydanında at çaptırdılar. Henüz topunu ilgari sala almadılar. Şeyh Ebu Seyyid Ebul Hayr aytadı, 18 bin alemini tamam kezdim. Kurdum kim Bayezid hergiz arada yoktur. Yani Bayezid Allah'ga butunlay mahv bo'lgandir. Bayezidning otasi akobirlardan, babosi esa musulmon emasdi. Uning onasi aytgan. Bayezid qornimda ekan har vaqt kim shubhali taom yesam oyoqlari bilan tepar edi va hargiz tinmas to o'sha luqmani kuma günümçe, yani kayıt kılıp çıkarma günçe. Bu sözün çinligiye dalil şudur kim, şeyhden soradılar kim, tarikatta insonga nima kerakdir? Şeyh dedi, onadan tugma devlet bulmasa dana küngül, eğer uham bulmasa körer köz, uham bulmasa eşter kulak, uham bulmasa soğuktan, u ham bo'lmasa fojiali o'lim. Bayezid onadan tug'ildi, katta bo'ldi, otasi maktabga berdi. Luqmon surasiga yetganida ushbu oyatni o'qidi kim? Meni xushnud qilgil va otang birla onangni ham xushnud qilgil. Ustozidan bu oyatning ma'nosini so'rab bildi. Shunda ichiga bir o't tushdi va ustozidan ruxsat olib onasi oldiga keldi. Onasi so'radi: "Ey Tayfur, nimaga kelding?" dedi. "Bugun ustozimdan bir oyat eshitdim. Alloh buyuribdurki, menga bandalik qil, otang bilan onangga xizmat qil. Endi men Allohga va ham sizlarga qanday xizmat qila olaman? Bu oyat menga qattiq ta'sir qildi. Yo meni Allohdan tilang, sizlarga xizmat qilayin, yo sizlar meni qo'ying, Allohga bandalik qilayin." Onasi dedi, "O'g'lim, men o'z xizmat haqqimni senga bag'ishladim. Sen borgil, Allohga bandalik qilgin." Bas, Bayezid Bistom shahridan chiqdi. Shom viloyatiga bordiki, kezardi va uyqusizlik chekardi. Toki yana 13 nafar shayxning xizmatini qilib irshod oldi. Ularning biri Hazrati Imom Ja'fari Sodiq edi. Bir kuni Imom Ja'fari Sodiqning xizmatida turganda İmam dedi, "Ey Bayezid, falon kitobni tokchadan olib bergil." Bayezid dedi,
Qaysi tokchadan? Imom dedi: Shuncha zamon bo'ldi. Bizning bilan hamrohsan. Hanuz tokchani ko'rmadingmi? Bayezid dedi: Ey imom, men senga taftishga kelmadimki, to'rt tarafga boqayin va narsani ko'zlagayman. Bu so'z imomga bag'oyat xush keldi va dedi: Bayezid, senga muborak bo'lsin kim, ishing tamom bo'ldi. Endi Bistomga qaytib borgil va shayxlik do'konini yuritgil. Naqldurki Bayezid 12 yil Ka'ba yo'lida bir qadamda sajda qilib, 2 rakat namoz o'qib Ka'baga borar va aytar edikim: Men dunyo podshohlari oldiga bormasman, ildam borsam. Ka'baga yetib borgach, shunda u birinchi yili tavof qilmadi. Adabdan ko'rmadi va ihrom yeriga kelib ihrom bog'ladi. İkinci yılda tavaf etti. Qaytib kelar edi. Bir şehirde istiqomat qilmadi. Ötdi. Şunda şehir halkı Bayezid'nin ortidan tüştüler. Bayezid iziga qarab dedi: Ey cemaat, benden nima istersizler? Aytdilar: Senin bilan suhbat tutmak istermiz. Bayezid Allohga munojaat qilib niyoz ayladi, dedi: İlahi, bu xalqni mendan ayirgin. Alloh Bayezidni bularga sovuq ko'rsatdi va yana dedi: Allohdan o'zga iloh yo'q, faqat men borman. Menga ibodat qilinglar. Bu qavm u so'zni eshitdilar. Uni kufr so'z sanab orqalariga qaytdilar. Shayx borar ekan bir kalla suyagini ko'rdi. Unda bu oyat yozilgan edi: Ular kar, soqov va ko'rlardir. Tushunmaydilar. Shayx buni ko'rgach na'ra urdi. U boshni qo'liga olib o'pdi va boshiga qo'yib dedi: Bu sufining boshiga o'xshar kim Alloh yo'lida mahv bo'libdir. Unda na quloq bordir kim bitmas tuganmas xitobni eshitgay, na ko'z bordir kim azali jamolni ko'rgay, na til bordir kim Alloh sanosini aytgay, na aql bordir kim Allohning zarradek ma'rifatini bilgay. Shuning uchun ham bu oyat unga yozilgandir. Naql durkim, Bayezidning bir tuyasi bor edi. O'z ozuqasini va yo'ldoshlarining ozuqasini shu tuyaga yukladi. Bir kishi ko'rib dedi: Bu bechora tuyaning yuki ko'p og'irdir va unga zulm bo'libdir. Bayezid undan bu so'zni eshitib dedi: Ey yigit, ko'zingni ochib qaragil. Yukni ko'targan tuyadirmi yo o'zgami? U yigit diqqat bilan qaradi. Ko'rdi kim yuk tuyaning tepasidan bir qarish balanda borar. Tuya yuksiz, farog'at va beozor edi. Yukni farishtalar ko'tarardi. Yigit bu holni ko'rib, barmog'ini og'ziga tishlab aytgan so'ziga tavba va istig'for etib: Subhanalloh. Bir bandada yana buncha hol bo'lar ekan, deb Bayezidning ahvolini xaloyiqqa bildirmoqchi bo'ldi. Darhol Bayezid dedi: Ko'rganingni bironta jonga aytmagin. U yigit qabul etdi va Bayezidga muxlis bo'ldi. Shunday qilib Bayezid Ka'bani tavof qilib, jamoat bilan qaytib Bistomga keldi. Shahar xalqi xabar oldilar kim Bayezid kelar. Barcha xalq istiqboliga qarshi chiqdilar. Bayezid ularni ko'rgach, aqli qabul etmadi kim bularga mashg'ul bo'lib Allohning zikridan mahrum qoladi. Bular Bayezidga yaqin keldilar. Ramazon oyi edi. Qo'ynidan non olib yeyishga tushdi.
Xalq uni ko'rib, bu kishi jinni bo'libdi, deb barchasi Bayazidga qarshi bo'lib uy-uyga qaytdilar. Yo'ldoshlariga Bayazid dedi: "Ko'rdingizlarmi? Bir parcha non bilan bularni o'zimga qarshi qildim va farog'at topdim." Shunday qilib Bayazid u yerda oqshomgacha tavof qildi. Kecha bo'ldi. Onasi eshigiga borib quloq soldi. Onasi tahorat qilar va aytar edi: "Ilohi, mening o'g'lim Bayazidni salomat saqla va mashoyiklar ko'nglini undan rozi, ahvolini doim xush qilib, karomat va avliyolikni ato etgil." Bayazid onasidan bu so'zlarni eshitdi. Shunda yig'lab eshikni qoqdi. Onasi dedi: "Kimsan?" dedi: "Sizning g'aribingizdir." Onasi ham ovozidan tanib yig'lagancha qarshi oldi va dedi: "Ey ko'zim chirog'i, tayfurum, ko'zlarim yo'lingda yig'lay-yig'lay ko'r bo'ldi va belim ham bo'ldi." Bas Bayazid onasining oyoqlarini o'pdi. Naqldurki Bayazid aytadi: "Muncha martabakim Alloh menga ato qildi. Barchasini onamning duosidan topdim. Bir kecha qattiq sovuq edi. Onam mendan suv so'radi. Bordim. Ariqdan muzni yorib suv keltirdim. Onam uyquga ketgan ekan. Suvni tutib turdim. Qo'llarim muz bo'ldi. Onam uyqudan uyg'ondi. Ko'rdi kim men hanuz ko'zani ko'tarib turibman. Suvni olib ichdi va meni duo qildi. Uning duosi barakotidan har nimani istadim, topdim." Naqldir kim Bayazid Makkadan kelar chog'ida Hamadon shahriga kirib o'tdi. U yerdan safsar gulining urug'ini oldi. Undan bistomga bordi. Ko'rdikim safsar urug'i ichida bir necha chumoli bor ekan. Uni ko'rib dedi: "Bu miskin o'z joyidan avora bo'libdi." U yerdan turdi, yana chumolini Hamadonga keltirib, olgan joyiga qo'yib dedi: "Allohning amriga ta'zim. Allohning mahluqotiga shafqat." Bayazid aytadi: "12 yil nafsim ilojini qilib riyozatda tutdim. Riyozat qorasini urdim. Mujohada olovida yoqdim. Malomat bolg'asi bilan urdim va nafsimdan bir ko'zgu yasadim. 5 yil u ko'zguga boqdim. O'zimni g'ururda ko'rdim. Yana 5 yil jahd qildimki, shoyat bu zunnor kesilgay va imonim toza bo'lgay dedim. Yana nafsim ko'zgusiga qaradim. Shunda o'zimni zaifu gunohkor ko'rdim. So'ng umidvor bo'ldimki, Alloh menga qarindoshlik maqomini ato qilgay." Naqldurkim Piri Umar aytadi: "Qachon kim Bayazid ibodatni ko'proq qilishni xohlasa, xilvatga kirib barcha tilaklarini tilar edi." So'radilar: "Nima uchun bunday qilasan?" dedi: "Qo'rqarman kim g'avg'o tovushini eshitib, parishonlik ichra maqsadim hosil bo'lmay qoladimi?" Shayx Suhlaki aytadi: "Bir kuni Bayazid xilvatga kirdi va jazbasi g'olib edi. Noyoh og'ziga bu so'z keldi: "Ajabo, mening sha'nim naqadar ulug'." O'ziga kelgach muridlari so'radilar: "Ey shayx, nima uchun bunday dedingiz?" Bayazid dedi: "Bilmasman. Agar bunday desam, Allohga qarshi chiqqan bo'laman
Men bundan keyin bu xilda so'z aytar bo'lsam, albatta meni urib o'ldiringlar. Shunday deb muridlarning qo'llariga tayoq va pichoq berib qo'ydi. Bir vaqt Boyazid xilvatga kirdi. Jazbasi g'olib bo'lib yana ajabo, mening sha'nim naqadar ulug' dedi. Muridlari eshitib, hammalari pichoqu tayoq olib kirdilar, toki urib o'ldirganlar. Ko'rdilar kim, uyning ichi Boyazidlar edi. Muridlar tayoq va pichoq ura boshladilar. Xayol qildilar kim, pichoq suvga tegar, hech yeriga zahm yetmas edi. U suratlar kim, hammalari Boyazid edi. Barchasi tarqaldi va g'oyib bo'ldilar. Boyazid bir chekkadan chiqib keldi. Yuzi to'lin oyga o'xshardi. Hech so'zlamadi. Bir kishi so'rasa kim, ulug' odam qanday kichik bo'ladi? Javob shu kim, Hazrati Odam ato payg'ambar jannatdan chiqqanlarda boshi ko'kka yetar edi. Alloh farmoni bilan Hazrat Jabroil muborak boshini siladi. Shunda bo'yi odamlar kabi kichik bo'ldi. Odamning bo'yi katta va kichik bo'lishi mumkin. Boyazid holi ham shunday bo'lgan. Chunki bola onasi qornida 2 botmon bo'lsa, so'ngra 200 botmon bo'ladi. Hazrati Jabroil buncha ulug'ligi bilan Maryam ko'ziga kichik suratda ko'ringan. Ammo kishining o'zi bu holga yetmaguncha uni sharh etib bildirib bo'lmas va uning bilishidan hech foyda yo'qdir. Naqldurki, bir kuni Boyazidning ko'ngliga keldi kim, men bu zamonaning ulug'idirman. Bas bildi kim xato qildi. Darhol pushaymon bo'lib Xuroson yo'liga tushdi. Bir necha manzil yurganidan so'ngra bir yerga o'tirdi va dedi: "Endi o'rnimdan turmagayman. To g'ayb olamidan bir kishi kelib menga yo'l ko'rsatmaguncha." Xullasi kalom, bir necha kun u yerda o'tirdi kim, bir kishi tuyada u yerga keldi, ko'zi yo'qdir. Yaqin kelib g'azab bilan boqdi va dedi: "Bir ko'zimni ochib, Boyazid va Bistom shahrini, qavmlarini bir xam urib g'arq etsam." Uning haybatidan Boyazid o'zini yo'qotdi. O'ziga kelib dedi: "Astag'firulloh alazim." Yana u kishi dedi: "Ey Boyazid, u kuni kim sen bir so'z deding. Shundan beri men 10 yillik yo'l yurib keldim. Ko'nglingni yaqin qil kim, vasvasaga yo'l topmagay va ko'zdan g'oyib bo'ldi." Naqldurki, bir guruh jamoat Boyazid oldiga kelganda u mushohadaga borgan edi. Boshini ko'tardi va dedi: "Bir chirigan bir dona istardim sizlarga berish uchun. Ammo u chirigan donani topdim. Sizlardan bir kishi topmadim kim u donani ko'tara oladigan." Naqldur kim Shayx Abu Turob Naqshabiyning bir muridi mag'oyat karomatli edi. U muridiga dedi: "Borgin, Boyazidni ko'rgin." Murid dedi: "U kishi kim Boyazidning Allohni kunida 100 martaba ko'rar. U kishi kim Boyazidning Allohini kunda 100 martaba ko'rar. Boyazidni nima uchun ko'rsin?" Abu Turob dedi: "Sen Allohni o'z holingcha ko'rarsan. Har qachon Boyazidning yonida ko'rsang, holim miqdoricha ko'rarsan. Ko'rmoq bilan ko'rmoqda tafovut ko'p." Muridga bu so'z bag'oyat ta'sir qildi. Dedi: "Kel, ikkovimiz birga boramiz.
Şunday kılıp ikkovu Bistom'ga keldiler. Bayezid uyida yok, bir göşege kirib edi. Bular ham u yerga bordilar. Bayezid çıktı. Bir qo'lida bir oftoba suv, egnida bir eski ton. Bayezidning ko'zi u muridga tushdi. Shunda u murid darhol jon berdi. Abu Turob dedi: "Ey Bayezid, sening bir nazaringdan o'lim keldi." Bayezid dedi: "Bu yigitga hanuz kashf hosil bo'lmagan edi. Bizga yetishgan vaqtda uniga kashf hosil bo'ldi. Lekin o'zi toqat qila bilmadi. Chunonchi Misr xotinlari Hazrat Yusuf jamoallarini ko'rib, qo'llarini kesdilar." Naqldur kim Yahyo ibn Muoz bir kuni Bayezidga nama yozdi. "Na aytursen ul kishining haqida kim? Bir qadah sharob ichdi. Azal va abad mas bo'ldi." Bayezid nomani o'qib dedi: "Bu yerda kishilar bordur kim azal va abad daryosini bir martabada ichib mas bo'lmas. U kishiga siz nima deysiz?" Yahyo ibn Muoz unga: "Sizning bilan bizning oramizda so'z ko'p ekan. Endi jannatda Tubo daraxti ostida so'zlashamiz." deb xat yozib, bir qurigan non bilan xatni yubordi. "Shayx muni yesunlar" deb. Bayezid xatni mutolaa qilib, nonni yemadi. Yana javob yozdi kim: "Oramizdagi sirlarni hech kishiga aytmagin. Jannat ichida. Nonni yemaganimga sabab uning suvini qayerdan olding, asli urug'lik qayerdan edi, bizga bildirgin." Yahyo ibn Muoz bu so'zlarni o'qib, shayxga bag'oyat mushtoq bo'ldi. Darhol turib, Bayezidni ko'rmakka azm etdi. Xufton namozidan shayxga erishdi. Ko'rdi kim, shayx namozga mashg'uldir. Bir chetga o'tirdi. Bayezid ertalabgacha namoz o'qidi va bir barmog'i ustida ikki rakat namoz o'qish bilan tongni ottirdi. Yahyo ibn Muoz oldiga bordi va salom berdi. Yahyo mubtadi, ya'ni tariqatda boshlang'ich maqomda edi va Bayezid muntahi, ya'ni oxirgi bosqichda edi. Yahyo dedi: "Ey Bayezid, bu kechadagi futuhdan menga ham bergil." Bayezid dedi: "Ey Yahyo, agar otamiz Hazrat Odamning ravshanligi, Jabroilning pokligini, Ibrohimning sifatini, Musoning shavqini, Isoning tahoratini, Muhammad Mustafoning muhabbatini tamom senga bersilar, qabul etmagil. Hanuz ortig'ini tilagil kim, Allohning dargohida ajib va g'arib narsalar ko'pdir. Bir bandasiga himmatining andozasida berar. Zinhor himmatingni ulug' tutgil kim, Alloh dargohi bag'oyat ulug'dir. Agar sen oz narsaga rozi bo'lsang, o'sha maqomda qolarsan." Naqldurki, Bayezidning odati kechalarda qabristonda kezar edi. Bir kecha bir ulug'ning o'g'li qo'biz chertib keldi. Bayezid: "La havla" dedi. Yigit mas dedi. Bayezidning boshiga qo'buzi bilan shunday urdi kim, uning boshi yorildi. Qo'buz ham sindi. Bayezid xunga botib uyiga bordi. Ertalab bo'ldi. Bayezid bir muridiga buyurdi: "Bir bo'lak halvo, bir necha tangalik yog' sotib olib, falon yigitga olib borgil va aytgil: bu kecha ko'p zahmatlar chekding. Qo'buzing sindi, qo'ling og'ridi. Bu tangalarga qo'buzingni tuzatgin. Bu halvoni esa yegil va Bayeziddan rozi bo'lgin. To qo'buz qayg'usi
kulun azarını künlinden çıkar gey. O yigit Bayezid ekenini bildi, şunda kattık uyaldı. Derhal turdu. Bayezid hizmetige gelip, ayağıge taşlanıp, küb uzurlar soradı. Tövbe kıldı. O bilen küb yigitler hem tövbe kılıp, salıklar cümlesinden buldular. Nakıldır ki bir günü Bayezid müridleri bilen borar idi. Karşısından bir it geldi. Bayezid yoldan çetleşti ve itke yol verdi. İt ötüp gitti. Bayezid'in bir müridi bu işke hayran kaldı ve dedi: Allah adam balalarını mükerrem yarattı. Bayezid özü Sultanul Arifin bula turup, baz üstüge şunca halayık bilen hamroh iken itke yol berdi ya. Bu kanday haldur? Bayezid dedi: Ey yigit, o it karşımızdan keler iken menge dedi: Ey Bayezid, menden nime kemlik yüz berdi kim? Menge itlik terisini kiydirdiler ve senden nime artıklık sadır buldu kim? Senge aruflik halatını yaptılar. Bu endişem menge malum buldu. Yolunu itke boşatıp verdim.